Qareylar, kim kelyapti? Qareylar. Ya, assalomu alaykum va rahmatulloh. Ye, okay, ketdi. Bag'rimga bosib qo'ying. Yaxshi kelyapsizmi? Charchamadingizmi? Mashalloh. Ey, akamiz Andijondan Madinagacha velosipedda kelibdilar, bor-ku. Gap yo'q, lekin bor. Terlab ketganingizni qarang. Qanaqa bo'ldi endi? Yaxshi, Xudoim kuch quvvat berdi. Qancha masofa bosib o'tdingiz? Assalomu alaykum, rahmatulloh. Yaxshi, kelib oldingizmi? Qalay bo'ldi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozirda charchamayapsizmi? Hozirda. Bir daqiqa video olib olaylik. Hop. Necha kilometr bosib keldingiz? Gideta 3,5 ming kilometr bosib keldim. O'zbekistondan Afg'onistongacha bordim, Qobul shahrigacha. Qobuldan Eronga kirishim kerak edi. Erondan Abbas bandargohdan Dubayga kemada o'tishim kerak edi planim bo'yicha. Lekin men yo'lga chiqqanida Eron davlati juda ham tinch edi. Meni chegaradan kirgizishmadi. Ha, Eronga velosipedni kirgizmadi. Yo'q, kirgizmadi. Kirgizmadi-da, shuni hisobiga Qobuldan bilet olib, men Eron ustida uchib o'tishga majbur bo'ldim Dubayga. Ha. Dubayda. Ammo velosipedni qanaqa nima olib o'tdingiz? Velosipedda tayyorgarlik bor edi, hamma narsasini sochdim, paketga o'rab, bagajga urardim. Ha, samolyotga ortib yubordingiz xullas. Lekin yana tushib Dubayga kelib, yig'ib yana Dubaydan bu yoqqa kelyapsiz. Yo'q, keldim. 35 kun masofada mana shu yerda bo'ldim. Umumiy hisobda 35 kun. Hozir planim bo'yicha 2 oy edi, lekin mana ani o'zbek bor-ku, qilaman degan ishini qiladi. Anjonli akalar bormi? Gap yo'q. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Mashalloh. Gap yo'q. Ko'pchilik so'ragandir, salomlarni yetkizing degandir mana. Inshaalloh ko'p insonni omonati bor, Alloh nasib qildi. Erta tongdan gap yo'q. Qanaqa endi bundan keyin? Hozir nima umra qilasiz? Makkaga borasiz? Xudo xolasa shu yerda. Makkada ham munda borasiz Makkaga? Yo'q. Bu miqotga chiqqandan keyin ihrom kiyasiz. Ihrom kiygandan keyin buni minolmaysiz. Ha, ihrom kiygandan keyin minmaysiz. Minolmaysiz. Shuni hisobiga Madinayi Munavvarani obunachilarimga, ya'ni do'stlarimizga auditoriyaga polniy obzor qilib beraman. Qayerda ibodat qilish kerak? Qayerga borish kerak? Qanday masjidlar bor? Shularni ko'rsatib berib, chunki Madinada bo'lasiz. Albatta. Qancha bo'lasiz? 20 kun bir oycha. Oilamni kutaman-da. Bir oy shu yerda bo'lasiz-da. Demak, Madinani ham yoritib berar ekansiz-da. Madinani yoritib beraman, keyin Makkaga ketaman. Mashalloh. Obuna bo'lib qo'yinglar. Akamizga Madinada bo'lar ekanlar, Xudo xolasa. Keyin u yog'ini yana planlari bor, o'zlari aytadilar. Lekin respekt gap bo'lishi mumkin emas. Ha, mana xullas. Hey, akalar. O'ylayapsizlarmi? Velosipedda. Ana har bitta qadamingga ajr bor deydi-ku. Har bitta shu aylantirganlariga ajr olganlar-da. Gap yo'q ana. Madinayi Munavvaraga yetib keldilar mana. Asakadan 3,5 ming kilometr 34 kunda keldim dedingiz? 35 kun. 35 kunda, mashalloh. Gap yo'q. Ravat postdan o'tib Tojikistonga keldik-da.